Өнөш. Шаарсав камерын бийн одоо. Яа хайжулна мэдэ тартыпли чыгарш чинь маглаш хийрээд ийтэ. Мисал чи ондык япласа барсан дарс төсөг яплаас. Биологийн пакке чүрш хийрээд тартыпла. Хам айлс кандидатлар доогруулы тараф болган ридинг хагда яплашамыз орталаа бүгүн. Айна ридинг хайсы жихат десе ридингин тахлил жихаты. Биламыз көпчүлүк айлс экстракторлар ёки айлс талабалар ридингин ашырыш үчүн факат тахлил деген нерсеге фокус, яны ургу беришады. Лекин көпүнчө канакып анализ кылыш керек. Канакып тахлил кылыш керек. Maqsad keyin eski xatolar qaytarilmasin va har safar tahlil qilinganda reading balimiz oshsin yoki hech bo'lmasa readingdagi tushunchamiz oshsin degan savol ko'pincha yopiqligi chiqib ketadi. Bugun sizlar bilan do'stlar aynan reading tahlil qilishni albatta umumiy barcha yo'llarni emas, one of the ways, ya'ni o'sha ko'plab yordam beradigan yo'llardan biri. Nima o'rgataman o'shaning uchun bu narsa ultimate success key emas, one of the ultimate success keys bo'ladi. Va bugungi o'rganadigan mavzumiz keyword table yaratish. Keyword table yaratish nima uchun kerak degan savol. Xo'p, keyword table yaratish do'stlar ko'pincha qaysi javobni olishim kerak degan masala to'xtab qolganda, gap fillinglarda juda ham yordam beradi. Xo'p, bu endi shunchaki siz javob topayotgandagi foydasi. Lekin umumiy jihatdan olganda, agar siz keyword table strategy'ni long term, uzoq muddat foydalanib, agar uni siz actively use qilsangiz in your reading analysis juda ham foydali bo'ladi. Qaysi jihatdan? Siz birinchidan lug'at boyligingiz juda ham oshib ketadi. Chunki keyword table sizni lug'atlar bilan ishlashga majburlaydi. Buni ustiga siz lug'at bilan ishlab borar ekansiz, keyinchalik reading comprehensionni oshirishga ham juda ham foydasi bo'ladi. Nega reading comprehension aynan keyword table oshirishga yordam beradi? Chunki keyword table sizga savoldagi so'zlar bilan reading tekstdagi so'zlarni bir-biriga match qilishni o'rgatadi va mana shu narsa sir emaski, ko'pchilik ayol talabalar biladi. Aynan savoldagi so'zlar va readingdagi so'zlar bir-biriga o'xshash bo'lmaydi, kamdan-kam holatda sinonim bo'ladi va ko'pincha juda ham tricky, ya'ni chalg'itadigan yo'llar bilan bir-biriga refer, ya'ni ishora qilingan bo'ladi. Bu narsani, ya'ni tekstdagi va reading savoldagi so'zlarni bir-biriga match qila olish, tutashtira olish uchun sizda yaxshi tajriba kerak va keyword table bilan muntazam tarzda shug'ullanib yurgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, demak, keyword table ikkita foydasini ko'rdik. Birinchisi, lug'atingiz oshadi, ikkinchidan reading comprehension oshadi. Bu ikkalasi juda ham muhim faktor reading oshishi uchun. Ayta olamanki, agar sizda comprehension bilan lug'at masalasi hal bo'ladigan bo'lsa, readingda bemalol 30 plus, ya'ni yeta olishingiz mumkin bo'ladi. Qolgani endi tajriba va grammatikani qaysi darajada his qila olishingizga qarab. Demak, bugungi ushbu o'ta ham muhim mavzuni men Jo'raqo'ziyev Mirzo, Everest Mirzo Ulug'bek filialida IELTS instructor sifatida faoliyat yurituvchi va 8 IELTS-ga ega va readingda 8.5 olgan inson yoritib beradi. Birinchi tekstga bormaymiz, to'g'ridan to'g'ri savolga boramiz va savolni sekin birga sizlar bilan tahlil qilib olamiz. Xo'p, ketdik. Birinchi savol. 17th century. Xo'p. Something discovered to effectively treat malaria. Demak, 17-chi asr va o'sha paytda nimadir, xo'p, bezgakni samarali tarzda davolashi topilgan. Endi do'stlar, keyword table nima? Desa, keyword table har bitta so'zni bu yerda, savolda kelgan har bitta so'zni alohida-alohida deb ko'rib, unga sinonimlarni, to'g'ri, ba'zida 100% bitta sinonim kelmaydi, ba'zida kerak bo'lsa bitta so'z bir necha so'z yoki ba'zida bir necha gap bilan bildirilishi mumkin. Siz mana shu narsani topa olsangiz, keyin noto'g'ri javob ketib qolmaysiz. Qani boshladik, xo'p. Demak, bizda bor 17 asr. Xo'p, discovered, ya'ni topilgan, effectively treat, samarali tarzda davolash va malaria bor. Xo'p, savol, malariyani samarali tarzda davolashi topilgan narsa nima edi? Qaytamiz tekstga. Xo'p, 17-savoldagi 17 asrga tekstdagi 1600 yillarni match qil degan talabni olib keladi. Demak, 17 asr, xo'p, bu yoqdan in the 1600 sinonim bo'ladi. Demak, birinchi joyini topib oldik do'stlar sizlar bilan. Endi discover so'ziga sinonim topishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, discover so'zini mana shu gapdan qidiramiz. Xo'p, agar qaraydigan bo'lsak, 1600 yillardan oldin bizda having been found, topilgan degani bilamiz. Find, found, found, ya'ni topilgan. Xo'p, bu yerda having been found discoveredga sinonim bo'lyapti. Xo'p, endi keyingi effectively treat degan so'zni sinonim topa olamiz do'stlar sizlar bilan. Xo'p, endi bu yerda fe'l shaklida topib bo'lmaydi, lekin xo'p, cure so'ziga boramiz. Mana shu joyda juda ham muhim joyi, ko'pchilik javobga cure ob qo'yadi. Va holanki cure'ning sinonimi, uning matching, ya'ni meaningdoshi, ma'nodoshi bu yoqda effectively treat. Ya'ni masalan, uchun mana o'zingiz o'ylab ko'ring. Treat o'zi davolash, cure tuzatish. Ikkalasini farqini tushuntirib ketaman hozir.
Cure bo'lsa kasallikdan tuzaladi. Treat bo'lsa davolaydi, tuzalmasligi ham mumkin. Lekin treat effectively bo'lsa-chi, samarali davolaydigan bo'lsa, u cure-ga boradi. Demak, bu yerda sinonim cure, despite a cure, ya'ni cure. Davo bu yerda effectively treat-ga sinonim. Malariya endi gapda malariya bo'lib keldi. Tushunarlimi? Ko'pchilik cure olib qo'yadi. Cure qo'shning ham sababi o'sha keyword table degan strategiya unda actively ishlatilmaydi yoki umuman bilmaydi. Xo'p. Mana endi biz bilib oldik. Mana shu gapda ekan javob. Endi savolga boramiz va 17-asrdan keyingi bo'shliqqa qaraymiz. Xo'p. Nimadir topilgan tuzatishga. Demak, discover fe'lining egasi savolning javobi bo'ladi. Xo'p. Endi discoverning bu yerdagi ma'nodoshi having been found edi. Uning egasini topsa, ya'ni shu gapning egasini topsa javob bo'lish kerak. Va holanki bu yerda qaraydigan bo'lsak, cure'ning o'zi ega, lekin biz topdikki, cure bu yerdagi effectively treat-ga sinonim bo'lib turibdi. Demak, yana nima? Paradox. Boyagi gapimizga qarama-qarshi bo'lib qoldi. Endi javob qayta olamiz. Qavsning ichida aynan o'sha cure, ya'ni davo nimaligi ta'rifni kelyapti. Quinine from the bark of the cinchona tree. Demak, cinchona daraxtining po'stlog'idan olingan quinine degan modda ekan. Ko'rdingizmi? Demak, javob quinine bo'lyapti. Agar men keyword strategy'ni bilmaganimda, keyword table strategy'ni bilmaganimda, cure qo'yardim effective treat ga sinonimligini payqamasdan. Demak, do'stlar, davom etamiz. Xo'p, ikkinchi savolga boramiz. Demak, Plasmodium pathogen something and something lives in both mosquito cold-blooded and human warm-blooded. Demak, keyingisi Plasmodium pathogen degan qanaqadir, let's say, I don't know, what is it in Uzbek? Xo'p. Va ikki nuqta keladi. Ikki nuqtaning maqsadi do'stlar ta'rif degan, ya'ni shu Plasmodium pathogenning ta'rifini beraman degan edingda. Xo'p. Va ikkinchi savol kelyapti-da, and tricky deyapti. Bilamiz do'stlar, tricky aldamchi, chalg'atadigan degan. Endi shu joyda bitta narsani fahmlab olish kerak bo'ladi. Tricky o'zi aldam chalg'atadigan degan, demak u sifat u. Demak, qachon sifat va sifat bo'ladimi yoki sifat va ot bo'ladimi desa, bu joyda albatta tricking oldida sifat bo'ladi. Ya'ni ikkita narsa hech qachon and bo'lib kelmaydi agar ularning kategoriyasi ular bitta doirada bo'lmasa. Misol uchun bitta oddiy misol keltiraman. Deylik, do'stim va kuchugim demaymiz, to'g'rimi? Chunki do'st va kuchuk bitta kategoriyadagi emas, bitta kategoriyadagi otlar emas. Do'stim va akam, kuchugim va mushugim, chiroyli va aqlli. Ya'ni har doim shuni bilinglar. End keldimi, demak ikkala endning ikkala tarafidagi so'z bitta kategoriya tushadigan bo'lish kerak. To'p, enddan keyingi sifatmi, demak oldingisi ham sifat. Otmi? Ot. Fe'lmi? Fe'l bo'ladi. Demak, albatta bundan tushunib turibmiz. Trickidan oldingi, ya'ni ikkinchi savolning javobi albatta bu sifat. Demak, o'sha Plasmodium pathogenning ikkita sifati bor. Birinchisi tricky, chalg'itadigan. Ikkinchisi, ya'ni xilakor. Ikkinchisi nima degan? Sifat bo'lish kerak ekan va trickyning yonida kelish kerak ekan. Do'stlar, yana men bu yerda hozir sizlar bilan keyword strategy qilib chiqamiz. Plasmodium pathogenni topa olamiz. Bu albatta sinonim qilib bo'lmaydi degan so'z. Shuncha tez topa olamiz tekstdan. Xo'p, bu yerda ikkinchi paragrafda kelyapti. Plasmodium protozoan parasit Plasmodium kelyapti. Demak, Plasmodium keldi. Xo'p, buni hisobga olib qo'yamiz. Demak, endi keyingi so'z. Keyingi so'z tricky, chalg'itadigan. Bu yerda aytdim-ku, lug'at bilan juda ham ishlash muhim bo'ladi. Xo'p, protozoan parasit Plasmodium that causes malaria is not only complex but also devious. Demak, malariya, ya'ni bezga sabab bo'ladigan ushbu patogen not only complex, shunchaki murakkab emas, but also devious. Balki u tricky, o'zbekchasiga oladigan bo'lsa, o'sha chalg'itadigan, xilakor. Demak, bu yerda do'stlar tricky bilan devious sinonim bo'lyapti. Siz bu joyda ham devious degan so'zni bilishingiz kerak. Bilmasangiz ham muammosi yo'q, chunki siz mayli shunda xato qilasiz, lekin readingni keyingi tahlil qilishda siz devious degan so'zni yodlab ketasiz. Nega topolmadim degan savol berganingizdan keyin. Ya'ni men hozir aytmoqchi bo'lganim, reading keyword strategy bu yechayotgandagi ish emas, asosan yechgandan keyin. Albatta, yechayotganda ham ikkilangan ishlasangiz bo'ladi. Yechib bo'lgandan keyin o'zingizga isbotlab chiqish uchun shunaqa usuldan foydalanish kerak. Topish uchun ishlasa bo'ladi. Ko'p vaqt ketib qoladi. Agar siz yangi bo'lsangiz bu uslubda, lekin eski bo'lsangiz, automatically ishlata olsangiz, juda ham tez bo'ladi. Demak, deviousga biz bu yerda tricky sinonim oldik. Ketdi mana. Pathogen ketdi, tricky ketdi. Endi qaranglar. Lives in both mosquito cold blood and human warm blood. Ya'ni, demak, pashada xo'p, sovuq qon va insonda xo'p, issiq qon mavjudot. Xo'p, endi deviousni davom etadigan bo'lsa, pathogen ikkinchi gapda is unusual in that
Ushbu pathogen shunaqa hali noodatiyki, it spends half its life in the gut of a cold-blooded mosquito and other half inside a warm-blooded person. Do'stlar, bu yerda hattoki lives, ya'ni yashamoq fe'liga ham sinonim kelyapti. Qayerda desa, xo'p. Demak, it spends half its life. U o'zining hayotining yarmini sarflaydi. Xo'p, hayotini sarflash degan nima degani? Bu yashamoq degani. Demak, spend half its life. And the other half, ya'ni gapning qolganda davomida kelyapti. Bu yashamoqqa sinonim bo'lyapti. Xo'p, buni yashamoqqa sinonim deb quyor tablda, xo'p, tushirib qo'yamiz. Xo'p, keyin cold blooded-ga ko'rdik. Moskvada keldi, warm blooded-ga human donorligi. Xo'p, bu yerda person keldi. Demak, mana biz hamma keyword table-dagi savoldagi har bitta so'z tekstdagi matchini topib oldik. Keyword table qilish orqali. Endi javobga borishimiz kerak. Va birinchi sizlarga o'rgatgan mulohazamga qaytamiz. Demak, ikkinchi endan keyingi so'z sifat trickymi? Demak, oldingisi ham sifat bo'ladi. Demak, men trickning sinonimiga qaytib borishim kerak. Buni nima deb o'rgatdim? Devious deb o'rgatgan edim, ha? Xo'p, demak, devious'ning gapida unga sherik bo'lib keladigan, end bo'lib keladigan sifat topishimiz kerak bo'ladi. Shu joyda endga ham keyword table top berib, keyword table qilib uni topish mumkin. Xo'p, endi do'stlar qaranglar. Bu yerda bo'shliq ikkinchi savolda. Qaraydigan bo'lsak, xo'p. Pathogen bo'shliq and tricky, to'g'rimi? And. And va degan ma'no beradi. Endi tekstda qaraydigan bo'lsak, juda ham qiziq joyi, not only but also degan grammatikada qoida bor. Buni ko'pchilik biladi, ayniqsa talabalari. Not only but also. Shunchaki emas. Balki bu ham endga sinonim. Demak, mana end, hattoki endning ham bu yerda match, ya'ni keyword tableda match qiladigan so'zini topsak bo'ladi. Bu yerda o'sha battle so, not only battle so. Buni ko'pchilik sabablar biladi. Not only battle so degani shunchaki emas, balki ham degani. Albatta endga teng. Ko'rdingizmi do'stlar, demak bu yerda hattoki savoldagi endning ham tekstda ma'nodosh bo'lyapti bu. Not only battle so. Demak, javob albatta bu yerda aniq bo'lib qoldi. Complex bo'ladi. Xo'p, endi 3-chi savolga o'tamiz do'stlar. Xo'p, 3-chi savolga boradigan bo'lsak, xo'p, plasmodium pathogen haqida ketyapti hali ham. 7 stage life cycle, demak, hayotida 7 stage etap bor, va o'sha etaplarda siklda bo'lib turar ekan. Va ushbu hayot sikllari mobaynida alters its something during each phase. Har bitta o'sha 7 ta fazasi bor dedi. Har bitta fazada o'zining nimasinidir alter, ya'ni o'zgartirar ekan. Endi keyin javobga bor, javobga borishga shoshdan oldin bir sizlarga yana keyword table strategy'ni bu yerda xo'p apply qilamiz, ya'ni qo'llab ko'ramiz. Demak, 7 ta stage life cycle'ni topa olamiz bu yerdan. Ketdik. Tekstga qaytamiz. Xo'p. Boyagini topgan joyimizdan davom etamiz. It metamorphoses 7 times. Mana do'stlar, it metamorphoses 7 times. Demak, qaranglar. 7 stage life cycle. 7 etapli hayot sikli degani, xo'p, bu yerdagi bitta so'z metamorfozga sinonim bo'ladi. 7 times qo'shib qo'ysa, 7 stage qo'shilib qoladi, 7 qo'shilib qoladi. Ya'ni o'zi metamorfoz nima degani desa, do'stlar, bu yerda metamorfoz fe'li bir hayot shaklidan boshqa hayot shakliga o'tish metamorfoz deyiladi. Xo'p, buni menimcha aynan medical students yaxshi bilsa kerak. Yoki biology o'qiganlar. Misol uchun kapalakni hayotini olamiz. Kapalak o'zi qurt bo'lib yashaydi va ma'lum bir muddatdan keyin u kapalakka aylansa, bir hayot shaklidan boshqa hayot shakliga o'tadi. O'zimiz bilamiz, mana qurt bilan kapalak farqi juda ham katta. Mana shu qurtdan kapalakka o'tish metamorfoza deyiladi. Metamorfoz deyiladi. Demak, 7 marta hayotini shaklini o'zgartirar ekan. Xo'p, buni bu yerdagi keyword table strategy, ya'ni keyword table uning sinonimini topib oldik. Endi cycle ham bu yerda kelib turibdi do'stlar. Endi during each phase-ni topishimiz kerak bo'ladi. Alter'ni topishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, demak, alter'ga sinonim. Xo'p, bu yerda hozir o'qiyapman. Alter o'zgartirmoq fe'liga sinonim. O'zgartirmoq degan fe'lda o'zi yo'q, lekin o'zgartirmoqqa ishora bor. Presenting a different degan so'z kelyapti. Ya'ni different, farqli nimani presenting a different physiology. Xo'p, farqli fiziologiya present qilyapti, ko'rsatar ekan har each stage'da. Demak, present different. O'z har xil, ya'ni boshqacharoq present qiladi. Demak, mana shu alter'ga sinonim bo'lib beradi. Endi during each stage'ga sinonim o'rtoqlar, bu yerda xo'p, each phase'ga sinonim at each stage bo'lib beryapti. Demak, hammasini keyword table'da
tushirib oldik hamma so'zlari, endi javob topish qoldi. Demak do'stlar, har bitta hayotining stage'ida, har bitta fazasida nima different bo'lar ekan, nima alter bo'lar ekan desa, 100% ko'rinib turibdi, physiology bo'lar ekan. Demak, uchun savolning javobi physiology bo'lyapti. Menimcha hammaga tushunarli bo'lyapti qanaqa keyword table qilish. Demak do'stlar, sizlar bilan mana savollarni keyword table'ni tuzib chiqdik. Savoldagi har bitta so'zni reading text'dan sinonim topdik va uni sinonim topib bo'lgandan keyin yana savolda o'zida bor so'zlarni takrorlab qo'ymasdan, xuddiki cure olib qo'yish birinchi savolda queen in nonligi shu narsalardan qochishni o'rgandik. Do'stlar, sizlarga maslahatim, har safar reading qilganingizdan keyin har bitta savolda keyword table qilib chiqing boshdan oxirgacha. Asosan endi bu keyword table qaysi savol turlariga ishlaydi? Gap fillingga asos tushadi. Summary completion deysizmi, sentence completion deysizmi, short answer questions deysizmi. Xo'p, true false not givingga tushadi, yes no not givingga tushadi, multiple choice'ga tushadi. Headingga va which paragraph contains the following statementga to'g'ri kelmay qoladi ko'pincha. Yo'q, which paragraph contains the following statementga to'g'ri kelar ekan, headingga to'g'ri kelmaydi. Qisqasi, headingdan boshqa deyarli hammasiga ushbu usul to'g'ri keladi. Chunki headingda ma'no umumiy olinadi, bitta so'zdan olinmaganligi uchun. Xo'p, demak do'stlar, bugungi mavzumiz oxiriga yetdi. Agar foydali bo'lgan bo'lsa, sizlarga juda ham xursandmiz, rahmat.